ba'zi bir ijtimoiy illatlardan ogoh bo'lish haqida gapirib o'tishimiz kerak chunki abu said al hudriy roziyallohu anhudan imom muslim rivoyat qilgan hadis sharifda payg'ambar afandimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlarkisizlardan kimki birortangiz yomon ishni ko'rsa qo'l bilan qaytarsin qo'ldan kelmasa tili bilan qaytarsin tildan kelmasa qalbida yomon ko'rib qo'ysin u iymonning zaif amallaridan biri bo'ladi deyiladi bu ya'ni jamiyatda hamma bir yoqadan bosh chiqarib munkar ishlarga ittifoqan qarshi turish ma'nosini bizga anglatyapti jamiyatda illatlar ana shunday isloh qilinadi birodarlar a e bunday illatlar esa bizda kunma kun to'lib toshib boryapti internet maydonida hamma bemalol bo'lib qoldi mana shu kommentlar nima bilasizmi komment kommentlar odam kommentga hamma narsani yozadiku kommentda jur'atli bo'ladi so'kinib ham yozaveradi kommentda u zo'r bo'ladi u komment chiqishlaridan oldin bu internetlar chiqishidan oldin hammaning hayoli bu hamma oldin hayolida xohlagan narsasini gapirardi hayolida hayolda gapirgani uchun gunohkor bo'lmaydi birodarlar tashqariga chiqmaguncha xohlagan bahosini beradi bugun eng yomoni e, mana shu kommentlar degani insonni hayolini varaqqa qog'ozga chiqishi degani internet lavhasiga chiqishi a bu endi yomon hayolda bo'lsa gunohkor bo'lmaysiz lekin hayoldagini kommentga yozsangiz gunohkor bo'lasiz chunki farishtalar kommentni ham yozadi birodarlar farishtalar kommentda so'kkanlarni ham yozadi yaxshi gapirganlarga savob yozadi so'kkanlarga esa gunoh yozadi shunday illatlardan biri jamiyatda odamlarni aybini oshkor qilish holbuki bu izzayi mo'min deb dinimizda harom deb olinadi men uning kamchiligini birov xato qilyapti chiqib birov yaxshi niyat bilan chiqdiyu ammo ilmsizligi tutib yoki farosat qilmadi xato qildi ikkinchi bir odam chiqadida uni ijtimoiyatda ya'nianaqada bu internetda uning xatosini aytadi hammaga nega buni internetda aytyapsan desa u odam o'zi internetga chiqib gapiryaptiku deydi to'g'ri u odam yomon qasdda gapirmadi adashdi inson xatokor sen internetda emas borib o'ziga aytishing kerak yo o'ziga telefon qilishing kerak musulmonning haqqi shu yergacha odamlar oldida aytsa sharmanda qilgan bo'lasan harom amalni qilgan bo'lasan uni izza qilib mo'minni izza qilish haromdir yo'q hamma uni qurol qilib olgan va o'zini oqlaydi odamlar bir birlarini haqlaridan hazar qilmayaptilar hammani masara qilish bilan ovora bo'lyaptilar xuddi shunday illatlardan biri giyohvand moddalarni biz inshaalloh bugun juma kuni hidoyat sari e, ko'rsatuvini hozir biz olib boryapmiz bugun uchinchi soni chiqadi bizni ishtirokimizda aynan bugungi son giyohvand moddalarga qul bo'lish unga berilishlikni yomonligi va uni oldini olish bo'yicha ko'rsatuv tayyorlaganmiz inshaalloh bugun o'zbekiston kanalida qo'yiladi hidoyat sari ko'rsatuvi hafta davomida bu narsa qaytariladi e, men hozir giyohvandlik haqida gapirib o'tirmayman tavsiya qilaman hidoyat sarini ko'rsatuvini erinmay ko'ringizlar bugun inshaalloh kechqurun bo'lsa kerak vaqtini aniq bilmayman ammo ko'rib olsalaringiz yaxshi bo'ladi bugun bolalar bu har xil ps psixotrop dorilarni iste'mol qilyapti haligi kayfini izlab qayerdan topadi deb hayron qolasizda o'sha dorida shu xususiyat borligini bolalar qayerdan topyapti albatta biladigan odam buni ko'rsatib beradi topib beradi hidlayapti ham sepayapti ham qayerda nimasida kayfi bo'lsa o'shani topib olyapti va o'shanga ki mukkasidan ketyapti buni oldini olmasak bo'lmaydi birodarlar